Endi qarang, daraxt kallaylanayapti. Bu yerda birinchi navbatda shaftoli qatida meva berishidan katta ehtimol tushuncha yo'q. Ikkinchidan, bu yerda yana bitta boshqa savol bor. 1 yoshlikda beradi deymiz, lekin 1 yoshlikni ham ajratishingiz kerak. Mana bu ham 1 yoshlik. Qo'shilasizlar? Bu ham 1 yoshlik. Mana bu ham 1 yosh, mana bu ham 1 yosh. Lekin meva qattiq yirik bo'ladi. Kattada. Qalam qalinligida bo'lishi kerak unda. Undan ingichkasida sifatli meva bo'lmaydi, yirik meva bo'lmaydi. Endi qarab turing, mana Instagramda kecha bitta video chiqib qoldi. Yetishtiruvchini shaftoli bog'iga kelyapti-da, mana Farg'onada eksportni nazorat qiladigan bir odamlar paydo bo'ldi, ko'rgan bo'lsangiz. Rossiyada. Ha. Bog'iga kelyapti-da, yetishtiruvchi ketyapti. Kelinglar ortalab. Yetishtiruvchi ketyapti. Nima dardingiz bor? Aytingsa, amafosni poddelkasi ko'payib ketdi. Shuni zo'rg'a Rossiyadan topib keldik-da, 600 mingdan savoqmiz qopini deyapti-da. Orqa fonida nima bo'layotganini hech kim so'ramayapti. Ko'rdinglarmi nima bo'layotganini kimdir? Bu video ko'rdim. Shaftoli daraxtini chopib tashlashyapti, mana shunaqa nodasini qoldirishyapti. Siz Amerikada, Kanadadan olib kelib soling, amafosni foydasi yo'q. Chunki siz eng sifatli mevani olib tashlayapsiz, eng sifatsiz nodani qoldiryapsiz. Qanaqasiga siz yirik meva olishingiz mumkin? Eng birinchi ish to'g'ri nodani qoldirishdan boshlanadi. Siz noto'g'ri nodani qoldirib olib, suv, o'g'itni zo'r bersiz ham hech narsa sizga foyda bera olmaydi. Yordam bera olmaydi. Bu yaxshi kesilgan uka. Endi bu yerda qo'shimcha qilish mumkin. Bitta mundoq qilgan. Ko'p deyapti-na. Endi bitta narsa bor, shaftoli savol sizlarga. O'zini changlatami, changlatmaydi? Ha, 99.99% ni hali o'zini o'zi changlatadi. Bu degani, kesish orqali ortiqcha mevani tushirib yubormasangiz, meva daraxti ko'payib ketadi juda. Shu yerda nima bo'ladi? Mana qarang. Sifatli nodani tushunib oldingiz nimaligini? Daraxt atrofida o'sha 50 sm dan boshlab to 270 gacha mana shu nodalarni qo'yib chiqasiz. Faqat nodani sonini qanday topamiz, kim biladi? Shuncha bo'lsa agar. Mana aytaylik, bu 4 ga to'ldimi yo 5 ga? 6 ga ketyapti bu. 5 ga to'ldi, 6 ga ketyapti. Endi qarang. 6-yoshida bu nav gektaridan necha tonna berish kerak? 20 ton. Hosildorligi bu navda ortiq. Endi mani o'qish tarafda biz o'zimiz savdogarmiz. Endi ortiq deganingiz yaxshi soladi demoqchisiz. Qarang, hamma shaftoli navi shundoq ham yaxshi soladi odatda. Odatda. 240 tuk shaftolidan xullas 2 yil oldin xuddi shu navdan 40 tonna olganman. Gektaridan. Gektarida. Necha yosh bo'lgan? 12 yoshmi, 13 yosh. Ha, katta daraxtlar bo'lgan. Endi 40 tonna yirik bo'lganiga men ishona olmayman. Ha, hammasi yirik emas. Ha. 50%. 50 bo'lsa zo'r natija bo'ladi 40 tonnada. Chunki mevani hammasini qo'yib qo'yganingizda, tim bo'li 40 tonna bo'lgani unaqa bo'lmaydi. Shakar ham pasayib ketadi. Ha. Endi yana bitta savol. Bu nav 150 gram bo'lsa sifatli bo'ladimi? Yo 180 gram bo'lishi kerak. Unga bormaydi. 120, 130 atrofida bo'ladi. Yirik. O'sha sifatli hisoblanadi, to'g'rimi? Endi qaranglar, 130 gramdan bu daraxtda necha dona meva bo'lishi kerak? Qayerdan topib olamiz? Qayerdan bilib olamiz? 130 gramli meva olishim kerak. Nechta meva qo'shim kerak bitta daraxt? Men aytib bo'lganman javobini. 1 gektardan bu yoshida, bu navdan necha tonna olish norma hisoblanadi? 20 tonna. Misol uchun 20 tonna. Endi sxema qanaqa edi? To'g'ri sxema asli 5 ga 3. Bu yerda nechta 4 ekilgan biznikilar. Bu yerda 4 ga 4. Misol uchun 5 ga 3 tasavvur qiling. 670 20 tonnani 670 ga bo'lasiz. 20 ming kiloni 670 ga bo'lasiz. Shunda bizada bitta daraxtda 35 kilo atrofida hosil bo'lishi kerak bo'ladi. Endi qarab turing. Bitta daraxtga 35 kilo aniq qilib oldik. Endi 1 kiloda nechta meva bo'lishi kerakligini topib olishimiz kerak. Yana 130 gramga qaytib kelamiz. 8 dona meva bo'lishi kerak. Endi qarab turing. Bitta nodaga nechta meva qo'yaman degan bu yerda keyingi savolim bor. Men 35 kilo meva olishim uchun 1 kiloda 8 ta 130 gramli meva bo'lish uchun menda mana bunaqa nodada nechta bo'lishi kerak degan keyingi savolga kelyapmiz endi. Bittasiga 1, 2, 3, 4 ta. 4 ta. Demak, bitta nodamda 4 ta meva bo'lishi kerak ekan banda. 35 kiloni endi
meva sonini chiqarib olamiz. 35 mingni 130 grammga bo'lish kerak bo'ladi. 80 ta ko'rdi. 100 ta deylik misol uchun. 100 ta 100 ta novda bo'lishi kerak. 100 ta novda qoldirib kesishingiz kerak. Qo'shimchasi bilan. 30 santimetrdan 50 santimetrgacha o'rganmaydi. Novdan uzunligimi? Uzunligi. Ha, uzunligiga qaytamiz, qarang. Bizda 1, 2, 3, 4 ta ona shox turibdi. Har birida 50 tadan novda qo'yib chiqishingiz kerak. Kesib bo'lganingizda shu narsa bo'lishi kerak. Endi degan joyi bor. Uzunligiga to'xtalamiz, keyin davom etaman. Novda sifatli meva berish uchun 30 santimetr kamida bo'lishi kerak. Quyosh teggan bo'lishi kerak. Uzuni 70 santimetr bo'lishi kerak. 70 dan o'tib ketsa nima bo'ladi? Hozir aytib beraman uni. Endi qarab turing. 100 ta novdani qoldirib kesib chiqdingiz, o 80 ta kerak edi. 20 ta qo'shimchasi bilan qo'ydingiz, har ehtimolga qarshi. Shundan keyin agar bo'ldi, ishim bitibdi deb o'ylasangiz, mevangiz mayda bo'ladi. Endi buni davomi bor. Bu novdani sanab qo'yish seriylashtirish ishini kamaytirish uchun kerak. Qo'lda ishni kamaytirish uchun kerak. Keyingi ish bu gullab turib meva tukkanda, zaytundek bo'lganda mevalar hali danaga qotmagan bo'lishi kerak. Bu juda muhim narsa. Danaga qotgandan keyin o'zi aslida mana shu kesish qilib novda sonini to'g'rilab olmasanglar, sizlar уже 50% yiriklikni yutqazasizlar. Endi novdalarning sonini qo'yib chiqqaningizdan keyin zaytun kattaligiga yetganida har 15-20 santimetrda bitta qo'yib chiqasiz. Bu bitta qoida. Taqalash yoki seriylashtirish, mevani kamaytirish yoki boyagi qoida 1, 2, 3, 4 ta mevani qo'yasiz. Faqat bu yerda ham qarab turing. Bu gullaganda hammasi yirik meva bo'lmaydi, to'g'ri? Bir xil yiriklikdagi eng yirik mevalarni qo'yib chiqasizlar. Mana sifatli hosilga qanday boriladi? Yirik mevaga qanday boriladi? Birinchi shakl berish, keyin mevalarni to'g'ri seriylashtirish, novdalarni, undan keyin qo'lda mevani seriylashtirib chiqish. Ko'ryapsizmi? Bu hammasi normal jarayonlar. Bitta narsa bor, shuncha narsani ani kallelab uradigan, kesadiganlik aytib bersangiz, ama bitta kesaman, shu bilan meni masalan hal shoftolim pishib qoladi o'zidan o'zi desa, u to'g'ri ish emas. U normal jarayon hisoblanmaydi. Butun dunyo mana shu tartibga yetishtiradi shoftolini. Sanab turib novda qoldiradi. Qo'lida siriy. Endi chetda shunaqa narsa bor, mexanik seriylashtirish uning uchun daraxtlarga bunaqa shakl bermaydi. Bitta yetakchilik shakl beradi, zich ekadi, yaqinroq ekadi, aylantirib ani ipga o'xshagan narsa aylanib turib gullarini to'kib ketadi. Bitta yo'li seriylashtirish. O'zbekistonda yo'q, katta bog'lar olib kiradi, chunki ishchi kuchi qimmatlashib ketyapti borgan sari. Biz birinchi etapda novdani sanab, mevani qo'lda qilib turaylik, keyin unga yetib boramiz. Endi nima masalani aytib berishim kerak sizlarga? Ya 70 santimetrdan o'tib ketsa nima bo'ladi degan savol. Oldin fikringizni aytinglar. Mana shu novda 70-80 dan uzun bo'lib ketsa nima bo'ladi? 1, 1,5, 180 bo'lib ketdi. 1 yoshli novdasiz nima bo'ladi? Sinsa kerak, shu endi boshqa. Agar meva solsa degan joyini qo'shib qo'ying. Qaranglar. Mana bu kurteli, mana bu kurteli. Novda qalinlashib ketganida yo'qolib qoladi. 1 yoshli novda quturib o'ssa, 1 yilda 1,5 metr o'ssa, siz mavsum oxirida kelganingizda yonida kurtek bo'lmaydi uni. Liderga o'xshab. Ha, bilasizmi buni? Mana shu daraxtni, mana shu bitta novdani uzib olamiz. Yaqinroq kelaveradi. Hammasi 1 yosh. Mana shu shox novdalarimiz hammasi 1 yosh. Qarang. Tamga e'tibor beringlar. Buni orada kimdir kesibdi yana kallasini. Yo'q, qurt tushgan bo'lsa kerak. Yo'l mevaxo'ri bilasizlar hammanglar. Yengilingmi? Va uni ham aytib beraman, eslatasiz nomzodlar. Qaranglar. Mana bu 1 yosh novda. Mana shu 1 yosh. O'tgan yili kallaylangandan keyin o'sib chiqqan. Endi biz aytyapmiz, 1 yoshli novda yonida meva beradi deyapmiz, to'g'rimi? Qani buni yonida meva? Kim qo'yib topdi? 3da bor ekan. 3da bor. Endi qurt tushgandan keyin o'sib mevaga yotishga ulguribdi, lekin mana bu qismida hech narsa yo'q. Endi 70 santimetrlik chegara nimaga kerakligini bildingizmi? Undan uzunida mevali kurtak yo'qolib qoladi. Yo'qolib qoladi yoki mana bunaqa novdaga aylanib qoladi. Endi buni qarangda, aytishingiz mumkin-da, biza o'zi mana aytyapsiz-ku, uzunligi to'g'ri kelyapti-ku mana buni desangiz, bu yerda bitta kamchiligi bor. Mana bu novda o'zi qatdan paydo bo'lgan. Qalin shoxlarni kallelab urishdan chiqib kelyapti.
qalin shox kesilganda chiqadigan bir yoshli novda odatda siz xohlagan sekin o'suvchi, sifatli meva beruvchi novdaga aylanmaydi. U bu chegaradan o'tib ketadi. Shunaqa tez o'sadiki, yozni o'rtasidan o'tganda haligi kurtelaridan novda berishni boshlaydi. Va kech bo'ladi bu vaqtda. Tushundingizmi? Ya'ni siz meva oladigan sifatli novdalar mavsumi boshrog'ida paydo bo'lishi kerak. Quyosh yorug'ligini olib, gul kurteli hosil qilish kerak. Bunaqa bo'lish uchun ikkilamchi qismidan o'sib chiqish kerak. Ikkilamchi qismi deb nimani aytyapmiz? Kim aytadi? Mana. Qarang. Siz daraxt mana u nariyoq 4 ta qoldirilgan-ku. Bir yoshlikni tanlab qoldiryapsiz. Mana buni ikkita kurtaga urib chiqqaningizdan keyin mana buni pastidan chiqadigan novda siz xohlayotgandek mana bunaqa ideal novda bo'ladi. Bir yildan keyingi. Ha, mana. Tushundingizmi? Ya'ni daraxtni qalin shoxidan chiqmasligi kerak bir yoshlik. Mana bunaqa katta shoxni kallaylab urganingizda mana bu chiqib keladi, bu emas. Tushundingizmi? Endi qarab turing, xato shunaqaki, endi men to'g'risi o'qchi degim kelmayapti-yu, lekin ko'p shunaqa kesishadi o'sha joylarda. Buni qarang, o'syapti-da. Kalla uryapti, o'syapti. Keyingi yil kelib turib yana kesyapti, yana o'syapti. Yana keyingi yil kelyapti. Bu xuddi chichqonni g'ildiragiga solib qo'yib aylantiryapti. Oxiri yo'q-da, yuraverasiz shunaqa. Kesasiz o'sadi, kesasiz o'sadi, kesasiz o'sadi. Endi qarab turing, ular nima deydi? Umuman mana shu stilda kesadiganlar daraxt qarimaydi shunday deydi, to'g'rimi? Bitta o'tinchi qani qaramaganini ko'rasiz. Yalang'och bo'ladi, 1,5-2 metrgacha yaqin. Pastda qolmaydi. Hech nima qolmaydi. Chunki bitta fikri to'g'ri ularni shoftolini har yili kesish kerak. Faqat to'g'ri joyini kesish kerak, to'g'ri qismini kesish kerak. O'sha nima qismi siz ishlatib bo'lingan bir yoshli novda. To'g'rimi? Ishlatib bo'lingan bir yoshli. Endi qarang, mana buni tanlab qoldirganingizdan keyin keyingi yil sifatli novdalar chiqyapti. Bularni tanlab mevani olgan o'sha meva berayotgan vaqtida bu o'zi tanasidan yana bir yoshliklar beradi. Qo'shimchasiga bu egilganda buni yonidan chiqib keladi. Siz buni olib bo'lgandan keyin kesib yuborasiz. Almashtirib ishlatyapsiz. Lekin mana buni kallaylab urmaysiz hech qachon. Mana u masalan mana uni hozir lider qilib tanladik deylik, mana uni olib tashlab, misol uchun tanladik. Bunda meva yo'q. Bu meva mana unda bor xolos hozir. Buni biz aytgan kesdik-a, to'g'rimi? Mana uni qo'yamiz, mana uni qo'yamiz. Qolganini narsa yetmas metr, 2 pindik, 2 pindik. Yildan keyingi olishga kesishimiz kerak ekan. To'ppa-to'g'ri. Bularni bu yil qolishida hech qanaqa ma'no yo'q. Mana. Mevasiz liderda. Buni kelinglar kesamiz, keyin xuddi shunaqa kesib chiqamiz. Xo'p. Endi qaranglar-da, daraxt kesayotganda umuman bog' tashkil qilayotganingizda naftalliz, payvant etalliz, umuman shoftoliga qaror qilganingizdan keyingi jarayonlar. Navi payvantni tanlayapsiz, keyin nima shakl beraman va nechiga nechi ekaman, orasida texnika yuradimi yo'qmi, dorini traktorda sepamanmi yoki qo'lda sepamanmi degan savollarning hammasiga javob qo'lingizda bo'lishi kerak. Endi bizani tavsiya shoftolini katta bog'li texnika yuradigan qilib 5 ga 3 metr ekish kerak. Qator orasi 5 metr, daraxt orasi 3 metr va shakl berish usuli katalon vazasi bo'lishi kerak. Bu nima? Mana shu orqalarda turgan daraxtlar katalon vazasi usulida kesilgan. Bu endi qarab turing. Siz shakl berish usulining nomini bilyapsiz, endi nimani bilishingiz kerak? Siz bu shakl berish usulida nechta ona shox qayerda turishini bilishingiz kerak. Nechta bo'lishi kerak? Va u shoxlar qayerda joylashish kerak bilishingiz kerak. X tomon joylashish kerak. Mana qator bo'lsa, bittasi bu yoqda, bittasi bu yoqda, bitta nariyoqda, bittasini bu yoqdan tanlash. Ya'ni biz qatorga chiqqan shoxni imkon boricha tanlamasligimiz kerak. Mabodo bo'lmasa majbursiz. Kamdan kam, lekin yoshligidan shakl berganingizda odatda 90% holatda bo'ladi. Maqsad o'sha yoshligidan bilmagan. Yo'q, sizlarda hozirgi sharoit ancha yaxshi. Bet yaxshi. Kech qolmagansizlar. Qaytib olsa bo'ladi. To'g'ri, pasti sal yalang'och bo'lib qolibdi ba'zi daraxtlar. Bittasini buni tanlasak bo'ladi? Mana shu. Bo'ladi. Endi qarab turinglar. Men buni bundoq kesaman, nimagaligini o'ylab turasiz. Stol emas. Bu ham stol. Buni hozir o'ylab turing nimaligini.
Chunki siz aytayotgan narsani, ya'ni past bo'yli shoxlarni liderlarni o'rtasiga joylashtiriladi. Stol. Uni aytsangiz bo'ladi. Men buni meva uchun qoldirdim, mana qarang. Zapasli yildan. Qalin shoxi, ya'ni yo'qolib ketmagan kurtelarda juda ham yirik meva olsa bo'ladi. Foydalanish uchun. 1 yil foydalanish uchun to'ppa-to'g'ri. Siz o'sha stol deb atayotgan shoxlaringizdan 2-3 yil foydalansa bo'ladi. Ular ya'ni juda ham doimiy emas, ona shoxga o'xshab. U ham ketadimi 2-3 yildan keyin? Faqat to'rtta qoladi xolos. Ketadi. Lider qoladi xolos. Ya'ni vaqtinchalik foydalanadi. pastga yorug'likni yetib kelishiga to'siq bo'ladi ular. 2-3 yildan keyin. Qalinlashib ketgan. Olib turasizlar? Qarang, men buni bundoq ursam ham bo'lar, to'g'rimi? Menga mana shu ikkitasi kerak. Nimaga kerak? Kim aytadi? Meva bor ekanda, bir yosh. Sifatli novda chunki. Bunaqa novda buyuk kam bizda. Men buni tanlashga, yo'q, men buni tanlasam kerak. Xo'p, bu yerda kurtek yaxshi emas. Bor kam ekan. Buni mevaga olib turamiz. Olib turamiz. Xo'p, bu yerda chiqaramiz. Hop, buni tanlashga majburmiz. Bu yerda olamiz. Qanchalatdim, nimaga? Mevasi yaxshi ekan. Hop. Bitta. Qo'yib turamiz. Pastdagi ham yaxshi ekan. Xo'sh, 1, 2, 3 mana buni tanlashim mumkin-a bu yerda. Buni chiqarib olaman. Hop. Tortasi. To'rtta ajraldi bizda. 1, 2, 3, 4. Endi mana imkon bo'lsa diyorroq bo'lgani yaxshi edi. Bu baqbat bo'lmaganiga qoldiraman. Endi nima qilamiz? Mana shu ko'rib turgan hamma mayda shoxlarni kichkina qaytib turib chiqish kerak bo'ladi. Faqat qarang, agar buni vaqtincha ushlayman desangiz, o'sha siz aytgan mayli sal biroq stol bo'lsa, buni kurteklarni ichki tomondagisini tegi bilan tashqi tomondagisini ikkita kurtek qoldirib kesib chiqasiz. Bu yerda kurtek bormi? Olamizmi? Olamiz. Nimadir bormi? Yo'q. Pastrog'ida bor ekan. Xo'p. Sifatli pastida. Mayda shoxlarni ichkarida bo'lsa tegi bilan olinadi. Tashqarida bo'lsa ikkita kurtek qoldirib kesib ketirasiz. Liderga ham ichkaridan olib tashlash kerak, hammasini lidernikimi? Lidernikida ham ichkarisini tegi bilan olinadi. Zapasga ham qo'yilmaydi bizdan. Ichkarida qo'yilmaydi, tashqarida qo'yiladi. Ichkarida bizga shox kerak emas. O'zi shoftoli serhosil tashqaridagisi ham sizlarga yetadi. Mana qarang. Tepada hammasini tegidan o'g'rasiz. O'sha etili 180 dan uyog'i bizga qoldirish shartimiz. Keyin mana shu pastdagi novdalarimizda kurtek bor ekan. Tepaga chiqqan sari kurtek yo'q bo'lib qolyapti, sezayotgan bo'lsanglar. Sizlarga savol o'ylab turasiz, nimaga pastki qismida men sizlarga tushuntirgan sifatli novdalar bor-ku, tepa qismida o'sha sifatli novdalar yo'q, o'ylab turasiz. Mana shu daraxtda.
Ha buni sinib ketmaydi. Voy, buni bo'yidan kesib olamiz. O'ylamadinglarmi boyagi savolga? Variantlar yo'q. 2 yoshlik nimadan chiqibdi mo'la, o'sha sifatli bo'libdi. Gap yo'q. Ya motivadagini 100%. meva yo'q bo'lib qolgan deyapti. O'sha javob shu edi. 100% javob shu. Kuzatuv kerak edi. O'sha biz sizlarga boya tushuntirganimizdek 2 yoshli 1 yil saqlangan novdadan chiqib kelyapti. Endi bu sizga xulosa. Mana buni ham 1 yil saqlab turib keyingi yil kelsak nima bo'larkan? Yani chetda qo'ni paydo bo'ladi. Men uni To'la sifatli novda bo'ladi mana shu. Bemalol o'zingizga kerakni tanlab olasiz. Eski usulda har yili o'sib chiqqani hisobiga sifatli novda bo'lmaydi. Yana bitta savol, agar mana shu novdalar sifatli bo'lganda uzunligi Ha, men uzoqroq qo'yilgan sifatsiz bo'larmidi? kurtagini oldim. To'g'ri. Yaxshi kuzatuv. Sifatli o'qchiliklarda uslubidaqa kalta Yo'q, bunaqa nima o'ylamasligi bo'lib kerak. qoladi-da? Yo'q, Shuncha. qarang. U siz aytayotgan usulda qalinshoh kalta bo'ladi. Mana bu kalta bo'ladi. Bu yerda mevali novdani men sifatli kurtagigacha qaytarib qo'yganman. mana buni ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana misol uchun buni endi qurbon qilamiz dars uchun. Qaranglar. Mana shu qismidan boshlab turib, mana shu oraliqqacha sifatli kurtagi bor, nisbatan sifatli. Mana shu yerdan kesib olaman. Hammasini Chunki- kesish shart emas. Chunki yo'q, bu gap boshqa narsada, qarang. Bular aytmoqchiki, novdani kuchini qisqartirib olasiz. Nimaga va nima asos bunga qisqartirishga dedilar? Asos menga mana bu yerdagi mayda meva beradigan sifatsiz kurtanglar kerak emas. Shuni olib tashlayman. Aslida meva katta bo'ladi. to'pa-to'g'ri. Kurtak qancha katta bo'lsa, shuncha meva yirik bo'ladi. Kurtak katta bo'lish uchun yorug'lik tegish kerak. Hozir qarang. Endi mana buni ham sifatli kurtagini tushirib yuborishim mumkin. Qachon sizlarga savol? Qachonki ko'p bo'lsa. Qachonki tanlov ko'p bo'lsa. Keyingi yil kelganingizda mana bunaqa shoxlar, novdalar haddan tashqari ko'p. Keyin aytasiz, "Ey" deysiz, "Buni men qo'lda tushirib o'tiramanmi?" deb turib yarmidan urib olasiz. Buning uchun tanlov bo'lishi kerak. Qo'l mehnatini kamaytiradi. Ha, to'pa-to'g'ri. Endi hozirgi holatida ja bunaqa qo'lda mevani kamaytirish ish ko'p emas bu yerda. Xo'p, buni men olar ekanman, hozir kesib tashlayman. Ha, kesib tashlayveraman bu yerda. Bu ma'mulaja yaxshi kurtanglar emas. Xo'p, kesamiz. Ma'mulni qoldirmayman. Bu yerda yaxshi narsa yo'q. Bu yerda sal bor ekan. Hop. Bitta ham sifatli ko'rmadim. Nimaga bunaqa kesdim? Keyingi yil Nimadir chiqishini xohlayapman. Nimadir chiqishini xohlayapman kelajakda. Nimaga bunaqa kaltalatdi? Sifatli kurtagigacha qaytarib qo'ydi. Hop. Bo'ldi, bu ketadi. Buni endi arra bo'lsa bu yoqdan olib borish kerak bo'ladi. Men bu yoqdan kesib turaman. Ha, shu kesib turaman.
katta qachimizni mana shu uchun urib olasiz. Shu bir xil qilib qolgan. Narigiga tenglab. Qani qo'yib yuboring, shoshmang, qo'yib yuboring. Bo'ldi, eging. Qo'ying qaysini. Pastga, yana kesing. Bo'ldi. Tepasini ham toza tasavvur qiling. Yo, kesib yuboramiz, keling. Egib turing, kesib yuboramiz. Mana endi savol so'rasanglar bo'ladi, keyin hasharotni tushuntirib beraman sizlarga. Yo'l meva qo'ri. Nima deysizlar? Bunda endi hali nima deydi? Bu yil mevali kaltak bo'lmagani uchun shu nimada kesdingiz. Agar bo'lganda uni sanab qo'yardingiz. Bidagiga zamini. To'ppa-to'g'ri. Beldan pastdan oladi. To'ppa-to'g'ri, mana bu narsaga e'tibor beringlar. Mana sifatli novda shu tepagacha bo'ladi. Xuddi shu narsa tepada ham qoldiriladi. Bu yerda endi aksariyat mevasi yo'q qoldi-da. Mana bu yerda 3 ta 4 ta chiqadi endi. Zelion nabreska deyiladi. Yozda o'shani qilish kerakmi bunga? Shart bo'lmaydi, xudo xolasa, faqat qattiq qilasizlar. Mana siz aytgan narsa mevali novdasiga tegmaymiz. O'rtadan babi qalin shox kesdik. Tanadan chiqadi. So'ruvchi ma'munga o'xshagan narsa chiqib keladi. O'shani olib qo'yasiz. O'rtani ochish kerak. Agar to'ppa-to'g'ri qalin shox kesilgan joyda. Agar oladigan vaqtinglar mayga 15-20sigacha bo'lsa, tegi bilan ovurasizlar. Va mevaliga quyosh tushmasligi, urmasligi sharti bilan. Agar oladigan vaqtingiz iyunga o'tib ketsa, ikkita yo'lingiz bo'ladi. Yo qaytarib qo'yasiz. Misol uchun 1,5 o'sgan 50-60 qo'yib kesib qo'yasiz. Bu yoq baland bo'lib turaveradi, o'rta pasayadi. Bu o'sha tanasiga quyosh tushmasligi, lekin yorug'likni yetib kelish uchun qilinadi. Endi ikkinchi usul sindirib chiqish. Shunda qoldirasiz, sindirib o'sha yorug'lik kelish uchun. Xo'p, Kech olsa keyin nima bachkalar tagidan chiqib oladi deyapsizmi? yo'q, kech issiqda chillada olsangiz tanasini quyosh uradi. Voy, birdaniga kesganiga birdaniga asl tushyapti. Mevaga ham nimaga ham. Shunaqa. Mevani ham tanasini. Meva bir tomoni kuydirib qo'yadi. Ya'ni havo isib ketguncha agar olsangiz oldingiz. Bo'lmasa yozda keyin o'sha Bir tomoni oq 20-30 santimetr o'sganda o'shalar ochib bo'ladi. To'ppa-to'g'ri, novdaligida vobshe qo'lingiz bilan bundoq sidirsangiz tushib ketadi. Sabzaligida. Endi yo'l mevaxo'ri aytib bermoqchi edim sizlarga. Eshitgansizlar bu nomini? Ko'rgansizlar? Bo'lsa kerak-da bizda. Nektarin trips bor. Faqat trips u boshqa narsa. Uni zarari nisbatan kamroq. Yo'l mevaxo'r mana shu uch hammasi e'tibor beringlar. U kimdir kesmaganda buni. Yo'q. U Bunday kiribdan kurtaga kirib uzib qo'yadi. Mana hozir. Tak. Mana shuni olamiz, qarang. Novdani uchidan ichiga yeb kiradi. Ichida yumshoq qismi bo'ladi, iligi bor. O'su nuqtadan kiradi. O'shani ichiga kirib, yeb ketaveradi. Bu novda simptomi so'lib qoladi. Kuzatasizlar? Bundoq qiyshayib qoladi. Ichida otsangiz, ani yo'l qurt bo'ladi. Yo'l mevaxo'ri kapalagini qurti bu. Endi qanaqa kurashamiz degan keyingi savol. Hop, bor ekan, kim zarar keltirayotganini tushunib oldik. Endi nima qilamiz? Nima chora bor? Shunchaki to'g'ri olib kelib sepamizmi yo boshqa yana masalalar bormi bungacha? Kapalab qo'yilgan. Feromon tuzoq. Tuzoq. Feromon tuzoq qo'shinglar kerak. Bitta komplektda uycha bo'ladi, sariq, ichida kley bo'ladi, o'rtasida rezinka feromoni bo'ladi. O'sha urg'ochisining hidi bo'ladi unda. Ikkalasi birinchi avlod, ya'ni o'tgan yilgi oxirgi avlod tuxum qo'yib ketadi-ku. O'sha tuxumi kun isiganda uchib chiqadi-da, erkagi bilan urg'ochisi bir-birini qitiradi. Shavo sizga ani feromon qo'ysangiz, signal bo'ladi, kapalak bor, birinchi signal kapalak bor, ikkinchi signal dori sepishing kerak. Reja qilgan degan signalni olasiz. Keyin dorilarni endi nima dori sepamiz degan keyingi savol. Vertimek bu Abamekning kanani dorisi aka. Vertimek turk o'rganishgananiki u. Tizimli dori. Nima misol uchun? Karagenni kimdir eshitganmi? Siz eshitgansiz. Kalipsoni kimdir eshitgan? Men ani eng qimmat, eng zo'r dorilardan boshladim. Bular dunyoviy dorilar. Butun dunyoda bilishadi bu dorilarni. Karagen bilan kalipso bu olma qurti, sharq mevaxo'ri, yo'l mevaxo'ri dorisi bu. Shu ikkitasi. O'zbekistonda bor.
Bor, bular Calypso Bayer firmasini bilasizlar. O'shani dorisi tarkibi tiakloprid. Karagen xlorantraniliprol degan tarkibi bor. Bu Fransiyaning Dupont degan firmasi bor o'shalarniki. Bor O'zbekistonda. Faqat qarang, men eng qimmat, eng to'g'risini aytdim. Buni analoglari bor endi. Ya'ni o'sha Karagen faqat firmasi boshqa. Ishlatsangiz bo'ladi. Keyin Proclaim degani bor, Syngentaniki. Makkaga sepishadi. Emamektin benzoat, to'g'ri, u keng tarqalganroq, uni ham ishlatsangiz bo'ladi. Endi qarab turing. Vertimek bu umuman boshqa yo'nalish. Siz mayni sizdan kutganim Nurel yoki Karate deysizda kutuvdim men. Ya'ni xalq biladigan dorilar. Bu dorilar hasharotni tanlamaydi. Foydalisini ham, zararlisini ham baravar qirib tashlaydi. Lekin men sizga aytgan Emamektin benzoat, tiakloprid, xlorantraniliprol faqat kapaling dorisi. O'sha yo'l meva-xo'ri dorisi xolos u, boshqa narsani o'ldirmaydi u. Lekin xlorpirifos, sipermetrin, lambda-tsigalatrin, o'sha siz aytayotgan dorilarning tarkibi bu hech nimani qoldirmay bog'ingizni tozalab yuboradi. Faqat keyin qoida bor. Foydali hasharotlarning tiklanishi sekinroq bo'ladi. Zararlisi birpasda kelib oladi. Va bundan tashqari bu dorilar chidamlilik hosil qilib qo'yadi. Ya'ni bolalari o'lmaydigan bo'lib qoladi keyin. Siz ani qurtni o'ldiraman dedingiz-ku. Undan tashqari boshqa muammolar chiqib keladi ekan sizda. Xullas, yo'l meva-xo'r chimib oldinglar, feromon tuzoq 24 ming so'm, xullas $2 atrofiga aylanasizlar. 20 mingdan 25 ming. Gektarga nechta qo'yiladi? 10 gektarga bitta qo'yadi. 10 gektarga bitta. Ha. U analizga xolos ekan. Bu signal bu. Signalga xolos ekan. Sizga belgi beradi. Paxtaga qo'yiladi, Ha, gektarga ha, bitta ha. unaqa bas deyishadi. 5 gektarga bitta, yo 10 gektarga bitta. Agar bog'ingiz baland pastliklar bo'lsa, pastga bitta, tepaga. Xo'p, buni tushundinglar. Endi buni sherigi bor, sharq meva-xo'ri deyiladi. Buni qurti u ham novdan uchiga tushadi, faqat yo'l bo'lmaydi-da, oqroq bo'ladi. Lekin bitta dori bilan ishlaysizlar, feromon 2 xil bo'ladi. Bunisi do'konga borib yoki falon firmadan Anarsia lineatella bo'ladi. Yo'l meva nimaga lotincha nomini bilishingiz kerak. Feromonni upakovkasida lotincha yozilgan. Siz borib olsangiz yo'l meva-xo'ri bergin deysiz. Men sizga ishonch bilan ayta olaman, O'zbekistonda agro aptekalardagi sotuvchilarning 90% dan oshig'i yo'l meva-xo'ri nomini bilmaydi. Ani lotincha nomini. Sizga olma qurtinikini berib yubordi, kelib siz ham bilmaganingiz uchun qo'yib qo'ydingizmi? Qurt tushib yotibdi, lekin ani feromon hech nima yo'q. Chunki boshqa narsani qo'yib qo'ygansiz. Shuning uchun bilishingiz kerak o'zingiz. Anarsia lineatella yo'l meva-xo'r, Grapholita malesta bu sharq meva-xo'ri. Buni bilib olish kerak. Gilos pashshasiga ham feromon qo'yiladi. Endi giloslarda yo'q ekan bu yerda. Bu etilgan ikkita yo'l meva-xo'r bilan sharq meva-xo'r o'riga ham tushadi, bodomga ham tushadi. Gilosni yoshligida ham tushadi. Novdalari mana shunaqa bo'lib ketib qoladi. Mevasiga tushmaydi xolos. Olxo'rini yosh daraxiga tushadi. Kattasiga ham tushishi mumkin, mevasiga. Xo'p, yana bitta meva qoldi, uni eslolmayapman-da shu. Va olma qurtida olma qurtini kapalagi bo'ladi. Oilasi bir xil hammasi. O'sha kapalar qaysi oydan boshlaydi? Taxmin. Taxminan gullash tugashiga. O'zi xalqda shunaqa anaqa bor, o'rnashib qolgan, gullash tugashiga zahar boshlashadi. Ha. O'shani feromon bilan qilsangiz yana yaxshi. Balki kam seffossiz, balki ko'p seffoss. Buni bilish yo'li feromon. Ha, tahlil ko'rish kerak, kuzatish kerak. Shakl bo'yicha savol bo'lsa beringlar. Hozir mana 4 litr qo'ydingiz-ku. Aha. Endi bundan tashqari tevasiga yana qo'yiladimi bu narsa yo shu to'rt shoxdan olinami endi meva? Shu 4 ta shox daraxtingizda dominant bo'lib qoladi. Qarang, bu degani bundan qalin shox boshqa o'sishiga yo'l qo'ymaysiz, bir. Ikkinchidan, agar bu daraxt maksimal balandligini mana shu bog'i egasi menga shu balandlik yetadi desa, uni tepasi o'sadi-ku, kesdim-ku. Mana bu o'sib ketib qolgan, ko'ryapsizmi? Faqat sezonning oxirida tushgan, boshrog'ida tushganda o'sadigan novdingiz uzun bo'ladi. Bu tushdaga keyingi sezon kelsangiz, bu yerdan 60-70 santimetrlik 4 ta novda chiqqan bo'ladi. O'sha joyini olib tashlaysiz. Bo'yini to'xtatib turasiz. Endi bitta narsani aytib ketishim kerak sizlarga. Istalgan meva turida kesishdan maqsadlar degan shunaqa bir masala bor, bu yerda mavzu bor. Shoftolini mana ekyapsiz, 50 santimetr kesyapsiz. Bundan keyingi yana 2 ta 3 ta kesishingiz nima maqsadda qilinadi? Shakl berish uchun qilinadi. Mana shu shaklga olib kelish uchun kesyapmiz. 50 kesdik, keyin yangi o'sgan, 40-50 o'sganda 2-3 marta kalladik, shakl berish uchun kesdik.
Mana hozir faraz qiling, aslida bu ishni biz 4 yoshgacha tugatib bo'lardik allaqachon. 4 yoshidan buyog'iga nima uchun kesasiz daraxt? Savol sizlarga. Yoshligida shakl berish uchun kesar ekansiz. Endi nima uchun kesamiz? Mevani siyraklash, Yana bitta maqsad. shaklda ushlab turish uchun. Endi mana shu shaklni ushlab turish kerak. Bu sizning savolingizga bog'liq bo'lgani uchun aytib beryapman. Mana shu shaklni berdingizda, bu o'simlik-ku, har yili o'sadi. Agar bo'ldi tugatinmay ishimni deb tashab qo'yib 3 yildan keyin kelsangiz, bu changazor bo'ladi. Bu shakl topa olmaysiz. Siz shuni har yili kesib ushlab turasiz. Bo'yini va mana so'rovchilar chiqib keladi, so'rovchilarni olib turasiz. Bu birinchi ish, shaklni ushlash birinchi ish. Ikkinchi ish mana Inomjon aka aytganlaridek, ortiqcha mevani kamaytirish uchun kesish. Bu ikkinchi maqsad. Endi yengil yana bitta kichkina maqsad bor. Kasallangan shoxni kesish mumkin. Nima uchun kesyapsan? Misol uchun buni kesmaymiz dedik, to'g'rimi? Faraz qiling, kevonmanni kesib tashyapman. Mana shuni. Biz buni ona shox deb saylovdik-ku. Menga keyin kelib savol beray Inomjon aka. Buni nimaga kesdingiz? Meni maqsadim deyman. Bu kasallangan shoxni olib tashlash. Bu yana bitta kichkina maqsad. Doim ham ishi tushmaydi, tushmasin ham bu narsaga. Chunki ona shoxni tarbiya qilish vaqt talab qiladi. Ona shoxlarni tarbiya qilib turib qayta-qayta kesib tashlasangiz, yana qayta-qayta tarbiya qilish jarayoniga qaytib kelaverasiz. Biz buni xohlaymiz. Bitta videoyingizda kuni ko'rib qoldim. Kichkinaroq nimani shakl berdingiz, ora torayib qoldi. Keyin buni nima qilaman dedi, yo teraydi shoxida egasiz deb aytdingiz. Endi u kichkinaroq bog'da beriladi. Katta bog'lik unaqa tavsiya bermayman. Ha, yo bunga kerak emas o'shani. O'shani endi menda ham shunaqa kichkinarog'i bor-da, o'shani men undan voz kechaman, bir kengaytiraman, uni kesmayman. Bo'ladi. U mana bunaqa narsa. Endi bu kimdir mana ichinglarda ertaga maslahatchi bo'laman desa, agronom bo'laman desa, kerakli. Bog' egasiga tanlov beriladi bu yerda. Shunaqa joylari bor, tarozi bor. Faraz qiling, bog'ga kelyapmiz-da, mana shu shoftollarni gulkurtagi bor, lekin yopilib qolgan. Biz bunaqa shakl bera olmaymiz, qoldirsak. Yo'q, kallaylab tashlash kerak. Yo shundoq qoldiraman deydi-da, lekin 2-3 yildan keyin daraxt shakli buziladi, tepaga chiqib ketadi meva, sifatli meva ola olmaydi. Buni tushuntirasiz-da, keyin bog' egasi tanlov berasiz. Buni daraxtingizni men bitta kesib turib, chiroyli shaklga, to'g'ri shaklga olib kelib berishim mumkin. Faqat bu yil meva olmaysiz. Ikkinchi tanlov bor, bu yil meva olasiz, lekin 3-4 yildan keyin bu bog'ingiz shaklini to'g'rilab bo'lmaydi. O'zi tanlash kerak bo'ladi. Hosil berish kechikishi bu shoptorlarda payvandaylikka ham bog'liqmi yo? Bog'liq emas. Aynan bog'liq emas-da. Bu tomoni bor. Shoftolida adashish qiyin, qarang nimada. Ya'ni meva beradimi desangiz, beradi, faqat noto'g'ri nav chiqishi mumkin. Yoki payvandayni misol uchun ba'zi o'sha tahlil qilmaydigan ko'chatchilar bodom gulab qo'yadi shoftolni. Bu ikkalasi chiqishmaydigan narsa. Bodom ko'p suv bersangiz o'lib qoladi, lekin shoftoli yirik bo'lish uchun me'yorda suv ichish kerak. Tushundingizmi? Shu joyida o'xshamaydi. 6 yildan beri endi misol eshiklar meva qildimi nima? Kesish orqasidan ham. Yangilab o'sib ketyapti-da. Biz endi o'sha payvandaylikka bog'liqmi ham deb bir o'yladik omma. Olmada bog'liq. Olmada qarang. Olma mana 6 yil bo'ldi, lekin qilgan yo'q. Sizlar ajratib olishinglar kerak. Daneli meva bilan urug'li mevani meva berish tabiati va payvandaylarga bo'lgan talabi ikki xil. Nok bilan olmada payvandday mevaga kirishiga to'g'ridan to'g'ri bog'liq. Shoftolda bog'liq. Shoftolida, bodomda, olxo'rida, o'rikda to'g'ridan to'g'ri bog'liq. Ya'ni nimadir qilib yordam berishi mumkin, lekin 90% ish payvandayga bog'liq emas, mevaga kiritishda. Siz olmada teskarisi 90% payvandayga bog'liq. M9 106 degan payvandaylar bor, eshitgansizlar. Endi keyinchalik qiziqsanglar, yana yarim pakana tez o'sar. Endi shoftolida Daneli payvandday bilan klon payvandayning nima farqi bor, baribir bilishingiz kerak. Qarang. Oddiy shoftoli danaga bo'lsa, birinchidan ko'chat sifatida farqi bo'ladi. JF677 Garnem degan payvandaylar ishlatiladi shoftolida. Klon payvandaylar. Bular birinchidan ko'chat olib kelganingizda ildizining hajmi mana shuncha bo'ladi. Shoftolniki buncha bo'ladi. Bitta sabzi bo'ladi, ikkita uchta shoxi bo'ladi. Shu yerda o'zida plus, shu yerda o'zida ustunlik bu. Chunki bunaqa ko'chat ekkaningizdan keyin endi bitta narsaga e'tibor bering. Bu shoftoli payvandaylik ko'chat tasavvur qiling. Bo'yi yaxshimi, qalinligi nima deysizlar? Agar shunaqa ko'chat bersa kimdir sizga, qalinligi bo'yi ideal, to'g'rimi? Lekin ildiz munchagina sabzi bo'lsa, bu ko'chat sifatsiz ko'chat hisoblanadi. Yetkazib beradi. To'ppa-to'g'ri. Tepasi ketmon sopi bo'lsa ham, tagida ildiz bo'lmasa, nol u ko'chat. Endi bitta narsaga e'tibor bering.
Mana shu klon payvanteli tepasi unchalik o'smagan ko'chat. Ildizi lekin mana shuncha. Mana shu bundan o'tib ketadi. 4 martalab o'tib ketadi. Ko'chat ovotganda mayda ildizi va ildizining hajmiga qarab olinglar, tepasiga emas. Birinchi talab ildizga, tepaga emas. Xo'p, endi birinchi ustunligini tushundingiz. Ikkinchi ustunligi ba'zi payvantlar suvni ko'tarmaydi. Ba'zilari quruqchiligiga chidamli bo'ladi. Ba'zilari nematodaga chidamli bo'ladi. Men JF bilan Garnem solishdim. Endi qarang. Siz klon payvantini yaxshi deb hisobladingizda, JF Garnem degan tanlovga keldingiz. Kimdir sizga taklif qildi. Bu JF da ko'rsatdi, bu Garnemda deb. Tanlashda tuproqni tahlil qilasiz. Agar nematoda sizda aniqlanadigan bo'lsa, Garnemga yurasiz. Nematoda yo'q bo'lsa, ikkalasi ham sizda ochiladi. Chunki JF nematodaga chidamsiz. Garnem chidam. Qolgan xususiyati bir. Keyin yana bitta. Hozir bizda haligi nima suv deydi? Yahob suv. Yahob. Nima ahamiyati bor? Chilla suv deyiladi. Yaxshi, zo'r savol. Qarang, 3 ta maqsadda yahob suvi qo'yiladi. Xorazm, Qoraqalpog'iston, Buxoroda tuproq sho'rlanish bor. Ularning asosiy maqsadi qishda suv bemalolligidan foydalanib, sho'rni pastga tushirib olish. Cho'ktiradi, chiqadi, cho'ktiradi, chiqadi. Ular bu ishni qilish kerak, qimati bo'lmaydi. Ikkinchi maqsad mavsumda aytaylik, daraxtlar qo'zg'algandan keyingi 1 oy, 1,5 oyda menda suv bo'lmaydi. Keyinchalik suv bo'ladi. Ungacha tuproq o'zini nami bilan yetib olsin desangiz, tuprog'ingiz qumli, toshli bo'lmasa, loyli bo'lsa, suvni ushab tura olsa, katta suv berib turib, tuproqni to'yintirib qo'yasiz. Tushunsa? Lekin bu yakuniy yechim emas. Nimaga? Chunki agar sizni yetishtirayotgan navingiz iyul, avgustga borib pishadigan bo'lsa, orada 2 haftalik uzilish ham mevani yiriligiga ta'sir qiladi. Ya'ni yahob suv bilan bostirib zo'r berdi, to'yintirdim tuproqni, endi terimgacha suv bermasam bo'ladi degan narsa yo'q. Bu ikkinchi masala. Uchinchi masala, sovuq urishi mumkin bo'lgan, erta qo'zg'aladigan bodom, o'rik navlari bor. O'shalarni 2-3 kunga gullashini kechiktirishi mumkin. 2-3 kunga ko'p farq bermaydi. Qanaqasiga? Iliq bo'lib turganda bitta suvni bostirdingiz, 2 kundan keyin -10 mi, 15 mi bergan. Haligi suv muzlaydi, izolyatsiya bo'ladi. Daraxtlarni anaqasini, demak, ham saqlaydi, ham qo'zg'alishini sekinlatadi. Bo'ldi, 3 ta maqsad. Endi qarab turing. Mana shu 3 tasiga to'g'ri kelmadimi? Berish kerak. Endi bitta oz kichkina yana kelajakda ehtimoliy bitta masala ko'tariladi. Ko'rgan bo'lsanglar, gilosni ildizlarini ko'rsichqon yeb qo'yadi. O'shanga ham suvni bostirib berish bitta yechim bo'lishi. Cho'ktirish. Keyin bu erta bahor masalan hozir kesdik, fevral oyining oxirlariga biz uni dorilaymiz. Biz asosiy iso bilan dorilaymiz. Keyin qo'zg'alishni boshladi, gulladi. Suvni qachon berish kerak endi? Shaftoliga. Yosh daraxt bo'lsa, 1 yosh, 2 yosh, 3 yoshli ko'chat, hali meva kirmagan. Shaftoli asli 2 yoshda уже meva kiradi. 1-2 yoshlilar. Novdalar bir qarish o'sganda azot boshlanadi va namgarchilik yetarli bo'lmasa suv ham berasiz. Tomchilatib sug'orish tizimi o'rnatilgan bo'lsa, suv yetarli bo'lsa ham azotni berish uchun, karbamid yoki selitrani berish uchun kapelnidan suv berasiz. Endi katta daraxtlarda terimdan gullashdan 2 hafta oldin, taxminiy gullash sanasidan 2 hafta oldin tomchilatib sug'orish tizimi orqali agar bo'lsa azot berasiz. Bo'lmasa azot berib turib sug'orishingizni to'g'ri keladi. Gullashdan 2 hafta oldin azot berish uchun suv beryapsiz. Ha, katta daraxtlarda. Dori berish. Endi qarab turing. O'g'it berish. Birinchi suv nimaga qarab aniqlanadi. Bu yerda 2-3 ta masala bor, omillar bor. Tuproqqa namligi, ob-havo issiq, sovuq, salqinligi, yog'ingarchilik bo'lyapti, bo'lmayapti, hammasini bitta qilasiz. Keyin birinchi suvni o'shanga qarab berasiz. Bizda endi 20-25 martda gullaymi? Shunaqa. Ha? 20 mart. O'shanga qarab qurg'oqchilik tagiga qarab suv bersa bo'lar ekanda azot bilan. Bu hammasi birinchi suv kuzatuvga bog'liq. Ha, o'shaga aniq sanasi yo'q. Ha, endi hali nam qochib ketsa, mabodo. Nam qochmayapti-da bizda. Mana shu nam qochmayapti. Zo'r-ku. Zo'r. Hozir yaxshi. 2 metrdan suv chiqadi-da bizda. Yerosti suv yaqin 6 arada o'zi. Suv qochmayapti, nam qochmayapti. O'g'itni keyin o'sha gullagandan keyin ham bersa bo'laveradi, keyin agar nima bo'lsa. Agar nam qochmasa, mabodo. O'g'it berish uchun beravering.
Ha, o'sha Faqat o'g'it berdi. cho'llatib emas, bitta narsani, Yengil. bitta narsani qaranglar. Suvni o'zi shundoq ham bo'lsa, yana ustiga bostirib bersam, daraxt qurib qolishi mumkinmi desangiz, salqin bo'lib turganda buni zarari yo'q. Issiqda, yozni o'rtasida suvni bostirsanglar, daraxt quriydi. Ha, u chaqadi, suv chaqadi deymiz biz uni. Suv ildizlarni cho'ktirib o'ldiradi. Chaqadi deymiz-da biz o'sha, suv chaqadi. Xuddi shunaqa. Endi qaranglar, nima bo'ladi? Bu yerda yozda bostirib suv berganingizda daraxtlarni ildizlari ishdan chiqadi. Ya'ni ular kislorod bo'lmaganda ishlamaydi deymiz. Ishlamaganda barglar orqali nima bo'lmaydi? Fotosintez bo'lmaydi, suv bug'lanmaydi. Bug'lanmaydi. Birinchidan ildizlar cho'kkanda suvning ichida qoladi, xuddi yog'och suvga tiqib qo'ygandek bo'ladi, chirib qoladi. Ikkinchidan daraxt doimiy tanasida suv yurib turmasa nima bo'ladi? Quyosh uradi. Ko'ryapsizmi? Qancha zarari bor. Shuning uchun tomchilatib sug'orish qilsanglar yaxshi bo'ladi. Keyin yana bitta Suv mo'l nima bo'lsa savol sizga. Gullagan paytda deydi suv quyib bo'lmaydi mevaga, endi hamma mevaga ushamaydi deydi. Gullagan vaqtda tuproq bir me'yorda namlangan bo'lishi kerak. Namlanmasa Agar nam majbursiz. yetmasa suv berishingiz kerak. Majbursiz. Yetsa tegmaysiz. Shu. Keyin Shoftolini uzib bo'lgandan keyin yarmini uzadi, masalan bir patok uzadi, yirigini. Keyin orqasidan suv ochib qo'ying, ertaga yiriklashadi, chunki suv ochish bu kerak. navga bog'liq. Ya'ni necha marta terishingiz avvalambor navga bog'liq. Shunaqa navlar bor, bitta terimda o'tib ketiladi. Endi ba'zilar 3-4 ta deb 4 marta teriladi. Endi bitta narsa bor, qarang, tuproq namligi qaysi vaqtda bo'lsa ham, xoh u terimgacha ham bo'lsin, gullashda misol uchun. Xoh terim vaqtida bo'lsin. Bitta me'yorda nam qo'yish kerak. Botqoq bo'lmasligi kerak, quruq ham kerak. Ana o'sha ishga, bu oxiri nuqta bu. Tushunasiz? Ya'ni unga qanaqa yetib olasiz? Tabiiy yomg'ir bo'ladimi? Suvingiz qochib ketmaydimi? Yo o'zingiz qo'shimcha berasizmi? Uni ahamiyati yo'q. Maqsad o'sha bitta. Namlik bitta. Bir ketmonni olib bilsa bo'lar ekan deb ishda bo'lmasa. Endi yaxshi narsalarni ko'tardingiz, namlikni belkurak bilan tekshirasizlar. O'sha suv yurgan yo'lni 50 sm, 60 sm kovlab, endi ariqda agar tomchilatib sug'orish bo'lsa, tomizg'ich tegini qo'ylab ko'rasizlar. Ildizlarni atrofiga yaqinroq qilib. Endi ko'z bilan aniqlanadi. Tenziometr degan asbob ham bor. Agar qiziqsanglar 60-90 sm, 30 sm bo'ladi. Uni datchiga ko'rsatib turadi, namlik qochib ketganini. Bu bitta ma'lumot sizlarga. Keyin qiziqsanglar, men hozir bu yerda Inomjon akamizni, keyin Farhod akamizning shaftoli darsiga mendan hadya shunda qo'shib ketaman. Shaftolini bir 40 xil navi haqida gapirganman. Shaftoli yetishtiruvchi umuman 0 odam 1 soatda chum oladigan qilib dars bergan. Qolganlarga xohlasanglar chegirma bo'ladi, ya'ni ko'rasiz o'zingiz. Sizni endi bu yerga chaqirishdan maqsad bu narsalarda misol o'zimizdan undan bundan sal bo'lsa ham tushuncha bor. Prosta sizda ko'rmoqchimiz, misol kesilishlar. Ha, mana kesa oladimi yo'qmi ko'rmoqchi? Yo'q, biz misol mana o'sha mustahkamlamoqchimiz. O'sha fikrlarimiz. Ha, misol mana Bizda mana Hamma maqsad nima shu o'zi, bitta. Mana yechim. meva yo'q. Misol mana 6 yillik 5 kilo meva bor. Biz prosta sizni bu yerga qilganimiz shunga qanday meva qilib, nima qilib Shuni mevaga yotqizishda 30 maqsad. gektar bog' bor bu yerda, kapitda. O'zi biz bu yerda hamma savdogar Food City'da savdo qiladi hozir. Bizga siz aytgan o'sha sifatli meva kerak. O'sha karzinkaga ham beramiz, biz havasga ham beramiz. Shoptoli olmani. Faqat bizda hammamizda bog' bor, 6 yillik qilmayapti. Mana kesishdaga. Bo'ldi, yildan keyin qiladi mashining. Bunga 5 yil oldin rasxod qilaversangiz ham qilmasa joningizga tegar ekan. To'g'ri, lekin sizlarga bitta gap, sizga bitta gap aytaman, aka. Ismingiz nima? Abbos. Abbos aka, shoftolidan 3 yoshida meva ololmaslik uchun ham qobiliyat kerak. 6 yil oladi. Talant kerak. O'z-o'zidan bo'lmaydi. 3 yosh, 4 yoshli shoftolidan umuman meva ololmaslik uchun bilim olish kerak odam. Janaqa ko'chada yurib hali keyin tushundikda Endi buni aybi biz o'zimizda tushuncha yo'q yo'q uchun edi. o'qchidan olib kelib kestirganmiz. O'qchini turpog'i bilan bizga to'g'ri kelmayapti, bizni Gap miniyamiz. turib odam emas, u yerda ham Yo, hosilzorlik baland emas. G'ovlab ketmaydi aytda buni biznikida. To'g'ri, ularda toshliroq, qumliroq turib Bunaqa o'smaydi aytdi. To'g'ri aytyapsiz. Suv otsang yerga qarab singidi. Suv otsang yonga qarab singidi. To'g'ri, tonna masalasida, lekin ularning ham ishi yaxshi emas-da. Ammo olyapti ular, qancha Qancha olyapti olyapti? gektarida?
eng Shu ko'p 12 yil, 12 yillik edi. 240 shopda oldim. Xuddi shu nektar. O'tgan 40 yilzonniki tonna. 1 gektar nechta tonna olding? Yo, 33 siz tonna. 80% yetishtiruvchini statistikasini ayting. Kimdir bitta adashib olib qolganini aytmayapti. Unaqa hammasi emas. bitta bo'lib qolgan. 100 tadan 200. Sizlarni ham ichinglarda zo'r qilayotgani bor aka. Oltarida ani yo'lni bo'yidagi bog'lar ham yaxshi bo'lsa kerak, yangi qirilgan. Yevrozavod qilib qo'yilgan. o'shanga kirdik kuni biz. Mana shunga o'xshagan shakl o'tdi. Ko'rdik o'shani. O'shani ko'rdik, endi baribir nima Bizga qilish endi kerak? aytdiki, bu yerda kim qaraydi deb o'sha yerdagi tanishlardan so'rasak, buni turklar qaraydi deb keyin qaytib keldik. O'sha anjir, o'sha baxmal, siz aytgan baxmaldan ekan o'sha. Samanta bo'lsa kerak. Bilmayman. Katta. Mana shu holatga 5-6 litr qilib qo'ysa ham bo'ladimi, bo'lmaydimi? Mana aka tayyor turibdi. Shu usulga o'tasiz, keyingi yil bu yerda zo'r tonna bo'ladi. Faqat Buniki ham 6 Liderni ko'paytirsak yillik, ya. buniki bundan katta unik buniki. Yeyilib ham bo'lgan katta. O'shanga 6 litr qo'ysa bo'ladimi u? Qarang aka, qarang. Agar daraxt shu holatda bo'lsa, Mana bundan ham katta qilib. hozir unga boraman hozir. 4 dan tanlab qo'yavering. Chunki bu shakl berish usulining qoidasi bo'yicha 4 ta shoxi bo'lishi kerak. Nimaga bunaqa bo'lishi kerak? Siz yorug'lik masalasi. Bu hamma o'ylab bizdan katta tajribali odamlar o'ylab topgan narsa-da. Qachon qo'shasiz, qarang. Siz daraxtingiz 8 yosh, 9 yosh, 10 yoshda. Meva 1,5 metr, 1,80 dan tepaga chiqib ketgan. Siz bunaqa 4 ta tanlamayapsiz. Siz sifatli novdaga qarab kesasiz. Hozir O'zbekiston tumanida ham xuddi shu narsa masala ko'tarildi, qarang. Daraxtini mana shu qismigacha hech narsa yo'q. O'sha o'qchidan kesishar ekan. Tepasida mana bunaqa novdalar chiqqan. Atrofda 4 ta bo'lsa nechta qo'shmoqchi edingiz? 8 ta qilmoqchi edingiz? 6 ta qilmoqchi edingiz. U yerda bir 16 ta shox qoldirilgan. Maqsad, qarang, nav eski birinchidan. Uni hozir chiroyli qilib shakl berib qo'yib, yana ushlab o'tirish bizning niyatimiz yo'q. Birinchidan nav eski, ikkinchidan nimani o'ylayapmiz? Shu oldinda qolgan 4 yil davomida maksimum sifatli hosilni yechib olishni o'ylayapmiz. Buning uchun faqat novdaga qarab ketasiz. Eng zo'r novdan ajratib olasiz, to'g'rimi? Shuni qoldiring bo'ldi. Lider soni qizimas. Mana bunaqa hali kelajagi oldinda bo'lgan bog'larda chiroyli shakl beraverasizlar. Tonna shuni o'zida ham yetarli bo'ladi, ortig'i bo'ladi. Va yangi nav bo'lmasa, shu bilan darsimizni tugatamiz. Yangi nav bo'lmasa, eng zo'r dori bersangiz ham, eng yaxshi kesuvchi kessa ham foydasi yo'q. Nav to'g'ri bo'lishi kerak. Nav noyob bo'lishi kerak. Nav yangi bo'lishi kerak. Nimaga tuksiz anjir shaftoli yetishtirmasligidan men tushunmayman to'g'risi. Bizga endi kirib keldi-da, o'rayib. Platerinalar, Farhod aka, platerina navini eshitgansiz? Platina ham deydi kimdir. Platina. Biri bor, to'ri bor. Bular kirganiga kamida 5 yil. Eng kamida. Hatto undan oldin. Yo'qsa? Endi mana shu bog'i ekkan vaqtingiz undan avval bo'lgan ekan-da, endi. bo'lgan. O'sha bir qator anjir shoptoli ko'chada tanish yuzdagi bilan yeysiz, mazasi zo'r deb bergan. Puli qanaqa uni? Endi o'tgan yil 5-6 ta qildi, lekin